Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Keling aka. Yaxshimisiz? Rahmat, keling. Necha pul bo'lyapti shu gulingiz aka? Buni 1,5 million qilib beraman aka. Aka. 15 kun oldin onamni tug'ilgan kunlariga oldim. 300 mingdan beruvdingiz-ku. Endi aka, bugun 8-mart. Bayram. Foydalanib olaylik. Ha? Nima qiling, o'rab bering? Bering. Xo'p. Men o'rab olinglar qizlar. Necha pul bo'lyapti aka qo'ylar 50 kilolik? 10 millionda. Aka, 2 hafta oldin jiyanimga o'g'il to'y qilganimizda 6 milliondan oldik. Endi bayram, Qurbon hayit. Tushundingiz-ku? Qaysi birini o'zi olasizmi? O'sha qorani ko'rsata qoling. Mana buni? Kel jonivor, kel. Assalomu alaykum. Воздух очиститель necha pul bo'lyapti aka? $400. Aka, bir oy oldin ishxonaga 10 ta oldim, $45 dan. Nima qilib tashlayapsizlar? Hozir shunaqada narx. Ha, havo ifloslanib ketganigami? Olasizmi? Olamiz. Majburmiz-u. Bo'ldi, pulni to'lab yuboravering, bolalar olib chiqib beradi.